Vivo kompaniyasi uzoq kutilgan va katta shov-shuvlarga sabab bo'layotgan Next smartfonini taqdim etdi. Next bundan avvalgi Apex modeliga asoslanib yaratilgan. Smartfonning eng asosiy antiqa ko'rsatkichlaridan biri old kamerasi uchun joy topilmagan va u korpus ichiga chiqib kiradigan qilingan. Talab etilsa ishga tushadi albatta. Lekin telefon va'da qilinganidek butunlay romsiz emas. Chunki pastki qismidagi romi seziladi. Yana bir qiziq jihati, smartfonning old tarafidan gaplashish uchun dinamikka ham joy topilmagan. Vivo Screen Sound Casting texnologiyasi orqali ovoz displey ostidan yangraydi. Bu hali hammasi emas. Barmoq izi skaneri ham ekran ostiga o'rnatilgan. Xullas, hammasi maksimal qulaylikda. Unda maxsus ovozli boshqaruv tizimini ishga tushirish uchun Jovi tugmachasi ham bor. Faqat u hozircha xitoychani tushunadi xolos. Texnik ko'rsatkichlariga to'xtalsak, 8 yadro Snapdragon 845 protsessori, 8 GB tezkor, 256 GB doimiy xotiralar, ovoz balandligich protsessorlari, 4000 mAh taqsim soat quvvatli akkumulyator, 2316 ga 1080 piksel kenglikdagi 6.159 zoomli Super AMOLED displeyi uning haqiqiy flagman ekanligidan dalolat. Xohlovchilar uchun bundan biroz kuchsizroq variant ham taqdim etilar ekan. Kamerasiga kelsak, asosiylari 12 va 5 megapikseldan. Korpusdan chiqadigan selfie moduli esa 8 megapikselli. Unga barmoq bilan tegilsa avtomatik tarzda kirib ketadi. Buning uchun 1 soniya yetarli. Flagman Android 8.1 ga asoslangan FunTouch OS operatsion tizimida ishlaydi. Uning narxi ham ko'rsatkichlarga yarasha qimmat. 610 dan 780 AQSh dollarigacha.